Aholining issiqlik energiya manbalariga bo'lgan ehtiyojini qondirish, mavjud kamchiliklarni o'z vaqtida bartaraf etish maqsadida Energetika vazirligi shtab mas'ullari navbatdagi o'rganishlarni Jizzax viloyati Forish tumanining chekka qishloqlarida olib borishdi. Tog'li Uxum qishlog'i iste'molchilariga yetkazib berilayotgan suyultirilgan gaz, ko'mir va elektr energiyasi ta'minoti holati o'rganilib, muhtojlarga zarur yordam ko'rsatildi. Maydoni jihatidan Jizzax viloyatining deyarli yarmini egallab turgan Forish tumanida uzoq yillardan beri e'tibordan chetda qolib kelayotgan hududlar bor. Hattoki tuman markazidagi ayrim ko'chalarda yashovchi aholi tabiiy gaz va elektr energiyasi yetishmasligidan nolib kelishardi. Ishchi guruhi mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash boshqarmasi bilan hamkorlikda avvalo mahallabay kesimida hududlardagi muammolarni o'rganib chiqishdi. O'zbekiston mahallasida keyingi yillarda aholi xonadonlarining ko'payishi natijasida elektr energiyasiga bo'lgan talab ham ortgan. Ishchi guruhining amaliy ko'magi bilan bu mahallaga yangi transformator o'rnatilib, Sip kabellarda yangi tarmoqlar tortilmoqda. Tok kamayib qolardi, hozir xiras yonardi svetlaringiz. Endi mana yangi stolbalar o'rnatilib, yangi transformatorlar o'rnatildi. Irgash Kamolov mahallasi aholisi ham tabiiy gaz yetishmovchiligidan tegishli tashkilotlarga murojaat qilishgan. Bugun Energetika vazirligi mas'ullari tomonidan mahallada yashovchilar uchun qo'shimcha gaz taqsimlash punkti o'rnatib berildi. Shundan so'ng gaz bosimi 2 hissaga ortib, aholi ihtiyoji to'la qondirildi. Biz o'sha mahallamiz xuddidan o'rganib chiqilgandan keyin bizga qo'shimcha GRP o'rnatildi. Shu kecha kunda rosa gaz yaxshi bo'lyapti. Ishchi guruhi nazorati bilan tashkil etilgan energiya resurslari karvoni olis tog' aholisining ehtiyoji uchun yo'lga chiqishdi. Salkam 50 km masofadagi Uxum qishlog'ida yashovchi Esonboy Ergash xonadoni elektr energiyasiga ulanmagani, suyultirilgan gaz olishga imkoniyati yo'qligi bois bu yerdagi kamchiliklar bartaraf etildi. Uyga elektr tarmog'i ulab berildi. Suyultirilgan gaz baloni va yangi gaz pechi o'rnatilib, undan foydalanish tartibi uy egalariga tushuntirildi. Texnika ham yetib borishi qiyin bo'lgan tog'li maskanda yashovchi Bozorgil Sirojova xonadoniga ham gaz pechi suyultirilgan gaz baloni bilan yetkazib berildi. Xavfsizligi ta'minlanib, uy egalariga zarur ko'rsatmalar eslatildi. Tumanning Asrof qishlog'ida yashovchi Shodigul Turonova boquvchisiz bir nafar farzandini tarbiyalab kelmoqda. O'zining salomatligida ham muammolar borligi ma'lum bo'ldi. Buyrak yetishmovchiligi bilan tashxislangan fuqaroning salomatligi bo'yicha tibbiyot xodimlariga vazifalari yuklatildi. Uning ham xonadoni elektr tarmog'iga ulab berildi. Ko'mir va zarur oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlandi. Qiynaldim. O'zim sog'ligim yaxshi emas. Shu gaz plita berganlarga, mana shu ko'mir berganlarga, mana elektr energiya o'tkazganlarga minnatdorman. Rahmat shularni. Joriy yilda bu hududda yo'l, elektr tarmog'i kabi infratuzilmalar to'liq yangilanishi va aholi uchun barcha qulayliklar yaratilishi rejalashtirilgan. Bu kabi o'rganishlar va ishchi guruhining faoliyati viloyatning boshqa tumanlarida ham davom ettirilmoqda.